assalomu alaykum qadrli youtube muxlislari assalomu alaykum mani obunachilarim man Mə, mana bugun sizlarga bitsp ishlash yo'lini ko'rsataman man o'tgan safar shuni yarmini ko'rsatgan edim lekin bir muxlislarimizdan bittasi aka butunlay bitta qo'lni bir kunlik ishlash упражнениasini ko'rsatib bering degandi shuni iltimosiga binoan mana man sizlarga shuni qo'yyapman do'stlar bu faqat полniy versiyasini qo'yyapman bir kunlik ishlash qo'lga ko'p turganlaringdek birinchi narigini tortganimizdan keyin shtangani keyin bu обязательный bu razvorot bilan разvot hisoblanadi bitspdi bu hamma narsa kuchga ko'rib turganlaringdek shunday mana ishlaysizlar shu bir xilda ishlab bo'lganlaringdan keyin uchinchi упражнения undan keyin shu uchinchi упражненияga o'tasizlar razvoddan işte oldin o'tib bo'lmaydi har bitta narsani razvodi bo'ladi mana hmm, shu tortayotganimizda ham razvodi bor mana shuni ham juda foydasi yaxshi do'stlar albatta mana shuni ham ishlanglar uch подходdan o'n ikki martadan обязательно ishlanglar do'stlar bu juda kerakli narsa mushaklarni yorib beradigan narsa mana shu buni endi hozir mana рazvoд ishlaymiz yani, buni ham razvodi bor mana yonbosh bilan bu ham ko'rib turganlaringdek razvод bilan uch поdxod buni ham o'n ikki martadan обязательно yani ishlash kerak iloji bo'lsa e, silkinmanglar iloji bo'la suyanib olgan ham yaxshi endi kuchingizga qarabda kuchingizga qarab ishlasangiz işte bo'laveradi ammo o'n ikki martadan обязательно tortinglar buni do'stlar mana endi bunisi do'stlar mana bu ham yotma holatda qo'l tiyilgan holatda faqat bu adinochni bir donali ishlaysiz buni buni ikkitalik emas shu bir donalikni ham o'ng qo'l chap qo'l qilib uch pоdxoddan ishlaysiz 12 martadan 16 martadan tortsa bo'laveradi bu juda foydali, foydali tomoni shundaki bu бицпni mushakni nima tomirlarni yorib kengaytirib beradi bu juda foydali narsa buni обязательно o'n oltidan ishlasangiz ham mayli qancha ko'p ishlasangiz buni aa shuncha foydasi bor o'shaning uchun man tavsiya qilardim mana shuni yengilroq qilib olib o'n oltitadan ishlasalaring juda yaxshi foyda beradi effekti juda yaxshi xo'sh bundan keyin buni ishlab bo'lganlaringdan keyin keyingi упражненияmiz trenajerda mana -ok malотok -ok tortish buni moloток deydi buni shtangada ishlatsa e, gantelda ishlasa ham bo'ladi и e, trenajerda ham ishlasa ham e, bo'ladi mana shunaqa qila o'n e, ikki işte, martadan tortasizlar uch podxod bu ham iborat bu ham uch подходdn iborat do'stlar xo'sh endi buni sekin bu yagonalik bir tomonni ko'rsatganman xolos mana e, shu ikkita qo'lgashdan ishlaysizlar uch подходdan bu ham o'n ikki marta обязательно bu ham uch podxod mana endi manau holatimiz bu boshdan orqaga o'tkazish bu ham bitspga tortish faqat bu trenajorda bu ham o'n ikki martadan uch padxod xohlang o'n olti martadan torting foydasi yaxshi o'n olti martadan tortish <türüz> bunga ho'p bunisi bünüsü bo'lsa bunisini nomini pирамида desa ham bo'laveradi chunki uchta упражнение birdaniga ketadi bunda bu oddiy mana birinchisi razvorot bilan ganteldiki hamma narsa bunda gantelda bajariladi birinchisi обязательно razvorot bilan bo'lishi shart mana ko'rib turganlaringdek o'nk o'n ikki martadan ko'tarasizlar mana endi malatoy holatga keldik mana shuni malatok deydi malatoy holatda bu <coughs> faqat bu hammasi birin ketin ketadi birinchi nanigini ishlatsangiz razvorot bilan ikkinchisi malatok uchinchisi hozir ko'rsataman uchinchisi mana sразу o'ziga tortish ana shu holatda qo'ymasdan mana shu uchta уprajеnиani ishlash kerak u o'n ikki martadan albatta bular ham eslaringdan chiqarmanglar do'stlar o'n ikki martadan uch подход uch xil aylantirib do'stlar do'stlar bunisi o'tirib olib tizzaga tirab olib turib mana shunaqa qilib buni ham o'n ikki martadan 16 olti martadan tortishlaring shart o'n olti marta bo'lsa yana ham yaxshi o'n ikki marta bo'lsa более менне lekin sakkiz marta tortishni keragi yo'q maslahat berayman sakkiz marta tortishni shu do'stlar mana butunliy упражнениa butunliy qo'lga bir kunlik sizlarga упражненияni yani. ko'rsatdim do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar albatta man sizlarni komentariyadan kutib qolaman hammaga omad do'stlar hamma kuchli baquvvat bo'lib hammaga yaxshilik qilib yuraversin sog' bo'linglar do'stlar